Yaxshimi aka, qanday ahvolingiz? Yo'q, yaxshimizmi? Yaxshi. Aka, ama ben yaxshi qo'y. Birdan shu chiqib turmaydiganda. Ha, mishal to'xtab turay aka. Shoshannimi, yoqay, mashina to'xtatganda. Mardakani ishi bor ekanda, senda o'yinim bor deydi. Shuni o'ylab biz chiqib qo'ylar deb chiqib qo'ygash baranishman deb. Shu. Uzun bo'lib ketdi, buni ko'rishmadik. Ey, keldi. Voy! Qanday avval aka? Qo'yja saqlatgan. Yaxshimi aka? Yaxshimizmi? Yaxshi. Chiziqmi qadar ovozini bilan tudolib yaxshimi? Bilan tuduq ovozimiz yaxshi. Men meni beraman akildirmamsa? Zavasi aldirmay bir mağamsa. Men senga aka. Senga. Abim deganda Mardakani o'yini aka. Ishvatdi. Dansan o'yin qo'ydigan gap bu. Yo'q bir faoliyat. Faoliyatga. Ishlar yaxshi qilmoqchiman. Hali yomon emas, yaxshi hamda. Nima bo'lsa. Zanobdan tudinglar. Monimda? Uynikilar yetmadimda. Yetmadi bu. Bag'ashlab turayapsizlar. Qashqadan chiziq kelib oldi aka. To'xtanglar. Qashqadan bu chiziq kelgan ma bo'lmadi-da. Aytildi. Bizga aytdim, mashina. Ha. Ya yaxshi turyapsizmi? Yaxshi tuduq aka. Ha, qanday ovozim ukamni bilan tudingmi? Ovozli yaxshi aka, bu ovozimizni anglaymiz deb chiqardik mana shu. Shundaymi? Naqshidan birini qo'yatmisangiz parang boshlamayman. Boshlamoq. Ha. O sen bu. Mana bugun ular shu o'tirach mushni bizni qo'ydingmi aytdim. Bugun esa faoliyat ma'nosi. Ha, bir faoliyat var shuni qilib chiqib kiradi. Nima bo'lsa, no bir demag'acha menda. Yaxshi o'tda shunda fursatdan foydalanib ko'rishamiz shundami? Voy, shu. Siz maldirash. Maxsus o'tirib ko'rish bildigan vaqt yetmay ekan. Shunday chiqib qo'ygash, bu yerga olib qo'ygash. Shu mashinamiz qo'ygandan maxsus vaqt chiqamaydigan bo'lib qoladi. Qo'ygansin. Endi bugunki faoliyatga endi tayyorlagan akşam hamda. Shunday qilib. Ya men tepalama. Men tepal. Sen ham. Yaman bo'ldi-da sen. Bu naqshimiz ahamiyati qo'yilyapsa. Yaqinda taqat qilmoqchi tursa. Shuni bir anglaytlar aka. Qo'ya. Bugun havo o'choq. Qo'ydimmi hamsa? Rapid qilib Ha, rapid so'p ketsa. Boshlab ketdik. Ovoz. Salom. Shu. Shoq o'tiramiz ha. Sen rulni yaxshi tut. Alda qarab obdayda. O'ynab bersizmi aka? Mayli. Köyünümni bilmegen senem, yürgü körmegen senem. Köyünümni bilmegen senem, yürgü körmegen senem. Malimizden ötkeni bilen, oy, öylerimge kirmegen senem. Mahallemden ötkeni bilen, oy, öylerimge kirmegen senem. Sözlerini aytalmay kaldım, gözlerini unutalmay kaldım. Aşıklıkta kaytalmay kaldım. Köylerimge vay, köylerimge könlüge senem. Şok sözlerini aytalmay kaldım, şok gözlerini unutalmay kaldım. Aşıklıkta kaytalmay kaldım. Köylerimge vay, köylerimge könlüge senem. Hey hey. Malikin ay. Hey, sen geri faaliyet oyunsuz ottağsız olup ketgidek tamaş bulla ha. Oho. Manaqshi bir o't. Obdallik istaydigan. Temperatura bir 80 ga chiqadigan bo'ldi. Hey, faaliyatni keyfini ko'tarib kelasiz manaqshini. Hey, bu manaqshini qachon taqatdingiz? Bu naqshini shu 2020-yil 4-ayning 11 taqatdik. Ya to'nunda chiqqan naqsh ma'lum. 4-ayning budo 4-ayning 11-da. Ha, mush budo 4-ayning 11. Yaqinda aka nega bo'lsam tomoq yegil kirsam shu naqsha. Salamdan. Kiyim og'il chiqsam bu naqsha. Sanam, tushumdimi sanam? Ayir bekbezga.
Oy! Oy, şuna Yerden. Vay dedi. Oy! Aşağı pek peysin. Aşağıya bırakıp kaldım. Ma nakşını ama faaliyette okusanız bugün çağın çıkarıp etkileksiniz adaş. Tırışımızda şunu. Özаңla obdan tudanlışının işki yılının ya Kaşkay'da kandırak. Hem de o Kaşka nayda bir mehirlik. Ayda bir mehri var bir jutken hem. Men hem de aşağıda bir bunda uzun turup gitişimni mo oylamagan. Hem bir klubninki bir teklif bilen İşte 2 aylık bir 90'lık bir teklif bilen berip şundan bu uyadaki men teklif qilishda üzülüp qanmaymış, 2 yılga davamlaş bitip qaptı, bir xil ta'sirini mehrim na cho'ng qurilishib, hem shu yerdagi shu usta san'atkorlar bo'lsin va qurdosh kasbdosh san'atkorlar bo'lsin, shular bilan bir yaxshi hamkorlashib, ularni o'zining san'atida menga o'rin berib degandek. Shunda yaxshi bir aslimlarni qoldirib o'zimga ham shu yerda nurg'un masalan xalq naqshlari deymiz, hamda chiqib deb kelsak bir tasvirliksiz bir hamda yaxshi bir güzel aslimlar qoldi demoqchi qo'yamda. Bir haftadan yoq ko'rish bilanmidim-ku men. O'tkir telefon qilsam aldirash, kechda bir vaqt chiqirayli. Qashqardan kelibsiz bir tamoq taklif qilib kechda ishlaymaydi deydi, kechda vaqtimni o'qil deydi. Bugun mo yana xizmatga mang'ash, hozir ko'rishib oldik-da mashinada. Muşum boğda kaka. Bundan keyin müşay qilib olsa. Müşay qilib olsa qildik-a. Bundan keyin jiddiy me'morli bo'lsa o'tkirish emas. Müşay apirib qo'yg'ach. Men bir dasqon tayyorlab qo'ysak. Müşayga me'morli bo'lsa, müşayni ko'rsak bo'ldik mush mashinada. Buni chatashmaydi. Ish maqsimaydi ekan. Aparanlarni qilgash, ikkanlar bakchirali qo'tirib ketdinglar akash. 2012 yilda kallam kelib qoldi. O'yan qo'yilib olgan. Sen kichikdan o'chaqda? Bak kichikdim emas. Biz kichikdik qardaşım. Kichikdik. Men naqsh aytolmaydim, sizlar riyosachilik qilolmaydim. Shu chaqda shu ta'tilda to'g'ri kelib qopdi-ku, o'yan qo'yish, Abdulla akam boshchiligida o'yan qo'yib, Janub Shinjonga menib. Shu chaqda menga ta'til sami borsa dedi, "Vah" deb qo'shib, ta'til manlik o'tadigan bo'ldi deb qo'shib Qarsangiz Merdan kap turdi. Merdan kap. Abjayinam deb. Shuna bilan Merdan chiqibdi, voy. Men bilan dematlik mush Merdan bor ekan. Qolganlar cho'ng. Shunda qo'shilib, ishkimiz ag'in o'g'andiki o'chadi kichik. Bir kunlik faoliyatim shuna manlik o'tgan. Bir oy shu o'yin ko'chalarida. O'tdi, lekin bir meningki kallamdan hozirgacha o'tmaydigan bir yeri. Men bil qoldim, ha. Mush etganda flavasa Qo'ng'chaqman. Nima? Bo'ldi. Sen qo'ng'chaqlarimiz ma'lum qo'ng'chaq. Nima ish qilib qo'ng'chaqlarni bir aylanligimizni men bilsizlar ziraat qilib boqaymi? Bir so'zlab turaman. Nima ish qo'ng'chaq aylantan shu. O qanda deganda, bu ishchi menda hamda. Aliqa bizmi o'chaqdaliqqa yurtlig'i hamma gapnomrayni hammaga unda to'liq muntazam tartib berib boqmagan chaqlar u. Unda olgandan keyin bir jutqib olgandan keyin bir bozorni ko'rgisi keldi ekan. To'g'ri. Bu ko'rayilsa vaqt qis. Shunga aytdigan qo'f uyquni qilolamiz-ku. Ataydan bir bag'andan keyin ham ishlimi qilgash, ham bunda bir bozorni ko'rgash, yurtni ko'rgash deb o'ylabman. Shu aytdigan qo'pdim, birdan qo'poladi, bozorga chiqib, bozor aylanamiz. Xalq maydonini ko'gilib ortib qo'nchon ko'gili. O'sha kichik pravimizmi yo'q, mashinamizmi yo'q, shu 11-yillik velosipedimizga. Shunda ko'ngilni ko'p tikandayman. Shu yerga borganda ikkanlikka mayak tipalamsa qo'lanli giz qilib qo'yib, buni tipamaga deb shuni ko'tarib bir tepkini deb ko'tarib qozoncha qilgan. Tasqabdiga. Ikkanlar bir-birsidan bak bilaman deyib ketib barsizlar. Bir ish bor aka. Voy, bir ish bor sen nimalarni o'ylab yuribdi? Bir filalladim bu. Bir uyan o'ynaylik. Mashinani bir salda yerga to'xtatib. Uyan? Ha, qanday uyan? Qanday o'ynaylik? Ikkanlarga men savol chiqarmayman. Marda akamdan savol so'rayman. Javob to'g'ri javob Marda akamda. Siz ham javob bersiz. Agarda ikkilarning javobi to'g'ri chiqqansa siz so'raysiz. Siznikini javob berdi. Sizniki xato javob berib qo'ysa, Marda akam undan bir lemon yeydi. Lazım. Limon deydi-ku. Limon dedim var. Voy, lazımga kiribdi bu daqiqa. So'g'imiz ras ashirdigan bo'ldik-da. Men sizlarga aka. Qog'oz qilmam bormi? Qog'oz qilmam. Xotir debda donlar. Oho, bir xotirammi yo'q. Tayyorlig'ing puxtusini o'tkir fikam bagan deb xotir qilaman. Hep ketmayapman-sa. Aka. Ma
Başlayla. Xudo Uni bir fırlatmamsın. Oho. Mat limonni boya bu keskendimi odamni kesib qo'ygan. O'ynab ketib turdim. Ma bo'ldi, ha? Ya urus buruq chiqdi mana. Unda olganda Narda akam qanchinchi yil qanchinchi oy to'y qildi. Taraf qilamizda mana. Adiljon, to'yga borganmi? Ya uçakda men komandirib chiqib ketganmi? Adasini azda ichib o'tasizlar, azda ichib o'tanglarmisiz? Ochamda. Ochila. Mana to'g'ri javob Mana bering. to'g'ri javob bering. Ajoyib. Mana bersizlar. Men Voy. To'xta. Narda akam 2015-yili 8-oyda to'y qilibdi. Bizning odatimiz 2017da 4-oy to'y qildi deb yozibmiz. emasmi? Aka bu Biz 10 yillik adash degan bilan, og'ina degan bilan yana milaya chandırib qo'ydi emasmi meni? Ya açaqdi meni GPS'dan chataq chiqdi. Chataq chiqqandi ya. Men tanlab biray. Tanlab javobing olgan ekan, men o'zim tanlab. Kichigina adash, kichigina ham bek ochib. Buningki ichidan qaranglar, men limonning yo'g'onligini billar. Tanlab uziblik keldim emasmi? To'xtab turinglar. Mana. Mushni Adiljon aparat qarab turib, nima adash? Aparat qarab turib, og'inam. Bir chiroyli bir o'zgartma bir yeb. Agarda Adilkam chiroyini o'zgartirsa, yana sizning to'g'ri javobingizni toping. Xo'p. Voy. Bek adaq ketmaylar. Shirinlik. Tatlı yeri tugab ketadi aniki. Meni yutma. To'liq. Yerimni olib qo'yib, pinshans olib qo'yamiz aka. Boshlar qilib uka. Sesga qizish yugunibdi. Ha, bo'pti. Qarab o'tirasiz. Meni tursa. O'zgarib ketdi. Qoshidir etida. Ey, qaddoq. Bulam dikan voy. Yerimni yutimiz endi. Uruqchisi. Akram aka o'zim. To'liq yana. Adiljon. To'yamga bormaganga to'yinga, ha. Bu shaxsi bilan. Ha. Voy. To'liq yana. Ben utadım. Ha, taslim. Taslim. Yana jilay kun yozib qolamiz. Xo'sh. Narda akam. Ötkür ukam usul selişki bek ustigan sada. Ha, salom emas. Digida. Nardan akam qachon tug'ilgan? Ma'noda kunini yozamiz endi. Hey, men ham javob berdim bu. Chiroyingiz o'zgarib Men ketdi javob aka. berdim. Amal yo'q. Ey, buni to'g'ri deb balam deyman, bola. Man topamisa 10 yil do'stlikda poatmala aka. Tasqapdan 1800 deb boshlagan. Topqanda qilimda. Men aklan sizga ko'ray. Sen unutib qolding degina? Ya bilmayman. Sen unutib qolsang to'yanga bormayman men. Mana endi limonni Narda akam yeydi. 89-yili 11-oyning 14-i 2 yil. To'g'ri yuribmi? To'g'ri yuribmi? Ey, meni bilan bormagan Egilar bulan to'lan kun olib bilibsizmi? Adashmam ey. Endi 10 yilga adashdik. Betonlar deb. Hayajonlanib ketdi-da Adilkam mana. Merdanning bedeniga loyiqdan bir. Kama sovuq keshib ketib faoliyat naqsh etolmay qolmasan. Oho. Katta. Mashi yutmanmamsa? Bo'pti, og'ina meni tug'ilgan kunimni. Og'inaning yuzi uchun. Oho. Katta. Mashi yutmanmamsa? Bo'pti, og'ina meni tug'ilgan kunimni. Og'inaning yuzi uchun shundami aka? Ha, og'inamning yuzi uchun meni tug'ilgan kunimni to'g'ri topdi emasmi? Unda bo'lsa, hurmatli ko'rman do'stlar. Chiroyim ancha-muncha o'zgarib ketib qolsa, qat'iy ko'ngilli ammanglar. Limonni bunda mana apelsin emas bu, limon, ha, limon. Yeymiz bo'lsa? Voy. Voy bu Ona tatligini hep koydum. Nimaga tatlı limon bu? Yana bormi? Ko'zda yosh chiqib bordi amma. Koydummi men? Ha? Yo'q, u. Oma pufraqtimi ko'zim? O, men mat derisin tartib. Ya bu qo'noq kelganda kiyib turgan. Bu limon. Bu shunda bezmasdan Adilka bu endi chiroy o'zgardi. Bir neyson. Da yo'q bezni. Men chiroy yeni bir neyson. Demasangiz aka, men ochiqligini isbotlab beray. Men bir niyat beray. Sen bir niyat yap. Sinovchi chiroydan bir ko'r. Andaroq bo'lsa ko'raylar. Men bu usulni sizlarni o'yindim degan. Sen avval yap baqa. Mana. Bo'ldimi? Mana. Qandaroq. Bo'lam ekanmi? Turkamning chiroyi 80 kirgan cho'ng apashlarni kerak ketdi.
Rost. Geldi. Seksen kirgetek. Mavsumni o'zim o'ynab qoldim emasmi? Aka, anga savol. Xo'sh. Anga savol. Ha. Marda akamning tunji qatamliq o'qigan naqsining ismini deb bersangiz bo'ldi. Bismillah. Gumpi ko'rsatkingiz bo'lsa, naqsini aytsangiz bo'ldi. Taqlam tıxı. Anime etme. Bu naqsi siz bilamsizlar, bilmamsizlar? Bilamsizlar. Yezish baqamdoq. Yezish baqamdoq. Yezish baqlar. Aytish baqmaylimi? Ma aytmaydi. Stop. Mana. Dadam deydi bu. Ha? Ne dadam dedi? Kelese gül qadri deb bizdi. Quruq ovozda chingchoq. O'qiymizmi? Quruq ovozda. Gül açılsa pöslede. Ha, bu misal geldi. Ha. Pas urib turaymi? Udar chiqirib turay. Ha. 1 2 3. Voy, to'xtab turing, men naqshi o'qiganda dumba kirdim yerda. Gül açılsa pöslede. Voy, ma bo'lmadi deyman bu. Ha, bu bo'lmadi. Bu. Ha, bu. Qayta. Yimskem o. Qaytib uda. Edamni kayfiyatni qilib shu. Xapama. Oyaqlar. Ha, qayta. Gangan. Ha, qayta. Undas men aytganimki dumba kirsin ham. Ha, ma'qul. Bunda emas. Bundan bu. Unda Kaldık ha? Gül açılsa pəslədə Məbtun qılar külni Tökülmüsün yaprağı Nabut qılıb ömürni Gül şehida dursumu Haman bir gün üzülər Uçup ketken bulbulga Gülün kadri ötüler Gülün kadri ötüler Gülün kadri ötüler Yaman da bu lan Oy Ya ne hak ettin? O ses qaldı emas, mushugul şum aka. He, yaş balla romantik kilide. Yaş balla degan romantik. Kulaqqa sen qisib o'tib ketding. Va aka, men qismga. Ko'rdingmi burtlarimni? Yaxshi. Ma soqolni aka, turungizmi? Rahmatullohkam. Qorong'i bu yaş balla romantik kilide ekan. Bizmi go yaş ham Limonmi, limondoq. Ha. Hamdasta mamamdoq. Ma o'yinimni o'tkir o'rlashtirgan ma o'yinni bela o'ynab o'tdik. Kayfiyatim ko'tarilib qoldi. Ma avaqlayıq. Bugun aram kunimizni aytdim. Menni o'tdi. Rasmiy. Mushbanada. Xo'sh. Bir naqshda anglamaylikmi? Bardakana. Lekin oddiy naqsh anglamaymiz deyman. Voy, Oddiy yo'q qoldim aytgan naqbatni o'qitgan naqsha. Bo'pti-ku. Has savol chiqirma aka menda. Bu suli bu. unda biz manda qildi o'tkir. Mardan. Mushu Mardan Najilning yaqi mushu Abdullah akam, Mömjikam uchisining naqshini aytib kelyapti. To'g'ri. Mushbanada biz oshlarning naqshini aytqizmaylikmi? Boshda birdan hammasi o'qishib aytsizlar lekin. Oho. O'qishib aytsizlar. Ovoz tusini o'qishib aytsizlar. Sizlar naqshsiz bir qiyin naqshlar bu. Nima chiqishnaysizlar meni? Yo'qmi? Bu qizg'anlik Men yo'lda tushib qolaymish edi bu bo'ldi. Yo'q, bu qizg'anlik emas. Men birinchini qo'ydim Juma aka. To'xtab tur bu. Men terlik qilay, ey. Ovozni chinlab. Ulliq qil ovoz. Nodir naqshlar bu. Ulliq qil. Bu ustozniki bu naqsh. Tabiiy kelimiz. Tayyorliqsiz bunda. Meni menda yot ko'rmas. O'qishdimi? O'xshash Baqay qani, ha? O'xshash aytsizlar ekan. Kunni bir purvasangiz hissiyat keladi. Rast turadi bunga. Tekstil oldi qanaqchiligi? Tavan açtım menzilimde Yitelmedim atamga Haman eli çeyleşte Yitelmedim atamga Malametler kelküni İzer güldek dilini Dünya tepip hecleşte Yitelmedim atamga
Malametler kelkuni İzer güldek dilimni Dünya tepip hecleşte Yitelmedim atamda İsim nakşa Oxşidi. Qanday qilib qoldim ama maşın. Baştan mı? Ma aytqanim Abdulla akam deb qo'ymoqchim, naqshamni aytib deb. Deb qo'ymsam ko'rib qolar o'zi. Ko'rami, ha? Ko'rib qoldi. Unda bo'lsa, men yana bir sho'x naqshga ketay aka. Qo'yur, tabiiy chiqma. Va. Ya tez naqshi bu, ey. Nima? Dilim derya, unda fakat sen akısan Dilim yıldız, unga fakat sen bakasan Dilim derya, unda fakat sen akısan Dilim yıldız, unga fakat sen bakasan Dilim nutur, sen yanımı nur çekesan Dilim bimar, uni fakat sen tapasan Dilim nurdur, sen yanımı nur çekesan Dilim bimar, uni fakat sen tapasan Dilim, can dilim Gülüm, ah gülüm Dilim, can dilim Canı dilim Dilim, can dilim Gülüm, ah gülüm Dilim, can dilim Canı dilim Yallarımız bağ deyme. Ba naqshi bekkatta naqshi. He, bu ustazın naqshlarını esli bunda. Dilim, can. Qiyin naqshlar o bu. Ya aka. Ya o'xshidi lekin. Qiyin naqshiligi ras. Ras o'xshatdi. Joyida o'xshatdingiz. O'tkir bani Lekin endi men shu ustazın naqshlarını kichigimdan tatib, mush ko'z ossam dunyoga, mush ko'z echiblam, anglablam, Anglash boshlab ketganman-chu. Shunaqa, naytaliqa boshqalarga o'xshaydi ekan, uning o'xshaydi ekan, buning o'xshaydi ekan deydi. Meni akalarım bo'lganda keyin o'xsha qoldi. Buludan menimcha. Amsa. Bek ta'sir ketgan birini qo'yitma. Usul o'ynab turib Qo'yavera. Limon 28 emas endi raqatda. Nima qo'ysanki tang yana. Maningda aka amsa. Mana. Sir o'lchuntor. Sir o'lchuntor. Lekin ha. Salam berdim. Salam berdik. Keldik. Qana keldik. Hoy. Hey. Samo seynası birlik dünyası Samo halkımni naşi iqtişası Sama deymu Çok ötkara. Baharıqdan sabah deymu Nimcan can derman madar bergen Ulu balhem dava deymu Sama kaynaydı dostum samasan Sama taxtımni şayib unuqqan Feyze. Rahmat. Hayatini yakbarsız aka. Yine apır koyla, şunu da apır koyla biz. Ha, ötkürüşke biz kündü bir apır koyla. Bu da hayatı büyük bir ama. Adaş, nereye gidiyorsun? Sen kündü apır koyla biz. Telefon kalanı, ötkür telefon saldı ki kelimiz. Oldu.
Bo'ldi. Tekir kelimiz, tagi sen apırıp koyalım kun. Bo'ldi, chatoqqa qashta qilaylik. Kunda apırıp koyumuz biz. Bu ustozning naqshlari nima? Mana o'qishdiligini, shuchilisa ham o'qishdi ha. Rahmat ey, huzurlandik. Cho'nqur ustozlarga deyman. Shuning quloyiq bizning sizga hurmatimiz cho'nqur manlardan. Rahmat sizga hurmatim cho'nqurchima. Mashina shu ustoz badaklar. Rasmiy ashtays qildi. Shuni tirishimiz hamda. Hozirkam bu anglishni joy qilib ketib bordi. Bardankan mu shu naqshchilik sohasiga qadam qo'ygandan yaqin shu 10 yil bo'lib qoldi. 10 yil bo'lmadi, shu 2012-yildan boshlab başlasakmı? Hozir 8 yil bo'lib qoldi. Naqshchilik qilma. 8 yil. Tunji naqshchilik o'yin qilgan bilan o'yin qilgan. Rasmiy saniga futbolchi chiqilib, shu 8 yil bo'ldi, lekin yoshirib o'zim mana og'aylarimning to'y to'kildirdi. Maktablarimizdan faoliyatlarda aytib yurgan 15-20 yil bo'lib qoldi. Naqshchilik hayotimiz maxfiy sani deb shikki bilingan. To'xta. Men maxfiydan saniga burilish nuqtasini deb beramiz men. El qishmoq ekan. Qaysi shu? Qaysi? Adamning uyida ishlan deyman. Ya, bu gapni bu talaq demaylik. O'ynashlik gapni bu talaq. Davlat nima ish demaysiz? Ya, bu demaylik. Nima Sen bu yaman bu ecellik suvan so'rab qo'yding-da men. Nima shu gapda? Aytishma bombaga adash. Shu Adash, hasratlik ish yo'q deb degani hamda bu mana desam qarab qiyal surib. Shu bir yilnisi shu 2011 midi? Shu 2011 atrofida hamda. Shu ham undan burun hamda işte naqshchilikni shu bay degandek shu og'aylarimning to'y to'kildirdi, maktabning faoliyatlarida o'qib shu yushurib shu o'zimning ishxonasida adam yo'q vaqtida o'qib o'ynaydigan vaqtimda bu ishlarni hamda shu Absemi akam sizib qilib, mening shu naqshga aytadigan bir ishim bor. Aynan bu deganga masalan, avval o'ziniki oiladagilari bayqaydi ekan, uningdan yut mali bayqab, ani aldirmay shu birsiga yetkizib, aynan bir tarqilgan ish ekan endi. Shu zamonlarda shu Semi akam bundan o'qib qolib, bir vaqtda shu dadam onamlar shu jutqa bir jutdan shu bir damog'ilar shu urib keldi. Bir keldi. Kelgan vaqtda hamda hammamiz bormi, nevr bolalar, hammamiz cho'ng kichkinamiz borda hamda. Shu bir cho'nglarni bir xo'sh qildigan bir uyda oilaviy menda bir faoliyat o'tkazib qoldik-da hamda. O'tkirlim bor, itop o'yindi, jasurlim bor, naqsha aytdi degandek. Shunda kelgan vaqtda bu hammamiz aytib kelib, navbat man kelib to'xtab qoldi. Shundan bu Semi akam qopab, "Ay, merdam naqsh ayta olaydi, birini aytmasin, birini" deydi. Oshkorlaydi. Oshkorlaydi. Ungacha Mamja akam ancha-muncha bildim bu narsa. Bak chiroyli aytdi ekan, o'sha anglab qoldim, menmo deb akam deydi. Shunda anda Ablat akam, "Voy, sen bu naqsh aytamsan" dedi. U undasi aytmasin deb vaqtida Ablat akam baliq tankash qilib turib, tutda qo'l deydi-da hamda. Ayta fikam deb ben sen qamda. Aytam anglaydi fikam deb deydi-da. Men ham deb o'zim azraqimda jahil mijozim bormi degan. Yo'q, men aytmay aka deb ungacha men shungacha bir akalarimning oldida bir misra bilan naqsh aytib baqqan bir ishim yo'q ekanda meniki. Bak alaydi, bak ta'tinib, hurmatim bak cho'nqur bo'lganlikdan hijilib aytmayman. Yo'q, fikam aytadi akam bundan naytiliqi mikromoblik bolalar bilan ham fikam naqsh aytgansa bir aytib baqa, bir anglab baqila deb deydi. Yo'q, men aytamayman deb men jahillik hisobda shu yerda. Aytmayman. Aytmayman. Ayta naqshni aytsa, voy, chaqchaqlatamsa degandek chaqdi hisobda. Sog'inimni bilmayman. Shuni bilan Ablat akamni kuzda. Bir yadim. Maklamsi maviga deb lan maviga kechirib, shundan tutda qo'lda emas makamdan. Sizlar tasjilik qilsa, aytsa deb aytmay. Jillab turibdi emas makam. Shuni bilan tutda pani bilan dal noqvetdi, shuni kuzamga liq yash elib, eysam aytay deb aytay. Shig'lab turib faqat ko'ngilning hayli. Ulab ketdim ham. Shunda u shig'i aralash bo'lgan naqsham, shunda o'yliga akamlar yarab ketib, shundan "Hey, sen naqsh aytgansan, bundaki aytchimi?" dedi. Shuni bilan menmo biraqlanmadik. Futbol aldım-da, bu akallarimga shu Sənigimə şu futbolvağa yerim, şunu deysən o sen zaten olmaydı zamballı. Futboldan payını olmayan bolsa, ma bala yana etmay
xijil bo'lib jurar ekan. O chunki men bu naqsh aytmasligimdan aqllarimdan oldida men bu aqllarimni nihoyatda hurmatlayman. Odatda men bir aqllarimni telefon kasimi Manda qarab, voy deb ondan turib ketgan manda ahvolim bor. O'xshaydi ekanmiz emasmi aka? Siz men mashta olib ketaman. Shunami? Shuni Daskala hurmatli etgansiz bo'ldi sening to'yingda o'chaydigan pulga yana 500 ga ketib etdim. Yana bir gap bilan deb qopdik. Az qoldik, deb qopdik. Men naqshidan 2 kun qolib tushib ketgan olmaydi mashindan. Mana o'lga jannar talebi. Chiqnaq qutlandı deyman. Shohmi qudimiz. Ma bir bunda kechilik bo'lib ketgan turdi. Adash. Aklingiznikini Ha, shu. Endi astoydiliq bom naqshlaringizni birini qilib berasiz. O'zingizning ovozingizni deydigansa, bu boshda naqsh bo'lma? Mush balasa, mush balninki mashinasi chiqqandiki bo'ldi, tamom tugidi bu ish. Ya, aytma. Matancha aka aytib beramiz ya. Ajoy beribmi? Ozmo qoldiq bo'libdi bir telefonni yadi qolmasin. Yadi qolmaydi. Ata-aynamni mendan senga ichib qo'ydinglar emasmi? Ha shu. Yo'lda aytib berib kayfiyat ko'tarib bizni. Men qo'yaptimmi? Qo'yibdi. To'xtab qo'y, o'chirib qo'y, ovozimni sazovlay. O'zing ya, qo'ya. Ha, keldi. Mana. Voy. Ha, yerisima? Ha. Mana, kayfiyat zo'r. Oho. O'zingga tushsa yana. Mana. O'ziga rom etadi yana. Ko'zingga tushsa yana. O'ziga rom etadi yana. Haddu qomati, go'zal qomati, qaddu qomati, mayda qadamlari tak chakini yurum mana, tak chakini yurum mana, ofidi jonim mana, oladi jonim mana, chakini yurum mana, tak chakini yurum mana, ofidi jonim mana, oladi jonim mana. Ma ovoz tushib bek keldi ekan Mardonga. Mush ovoz tushsa menga bek keladi. Bu naqsha mening naqsham emas. Lekin bu naqshni men yaxshi ko'raman, mening usqunimga, badnimga tushib qoldi. Asli bu naqshni men aytdim, birinchilab asli men aytgan naqshni fursat ketib qolgan. Asli Mardon aytdi. Mening naqshamda bu ishga adam uchun Mardonni baldir bayqamagan gap. Bayqamay qoldi-da. Mardonni baldir bayqagan bo'lsa, Mardon bilan chiqqan bo'lsa, tunji qatam. Texim tatlı qolib ketdi. Ovoz nasıl tushibdi? Bek tushgan ham usqunimga. Mardon masligi sen. Obbo deydigan gazim çok bek tushgan. Mardon degan gap. Qaddu qomati, go'zal qomati, tak naqsh. Ismimiz loyiq, badanga loyiqlama. Bugun shunday chiqish oldik aka. Rasmiy ha. Şu yurak sözlerimizde tükümegende lekin mashin bor, at bikogan yana kelmas. Bir yak bardigan shu telefonda programmal yana açıldı yana men kelib turaman deyam yapmış. O kelib tursiz. Ya kundaki haqiqatan maydonda sizligima boshqa yana kelib tursiz. Fursatlarchi. Mujda ko'rishib turibmiz, mujda paranglashib turibmiz, mashinada paranglashib turibmiz. Mashina ish maqsamaydi. Dema. Didarlashib olamiz degan gap shundami? Yana naqshingiz chiqdi-la. Aytdingiz biz kelamiz juma akamiz. Oldu bilemem yeni naqshdan seni testni o'tkazibdi. Bo'ldi. Xizmat taqtay bo'lamda. Ma'qul Mardonjon. Nima ish qoldirib qolding Odiljon? Ma'qul. Hop, men tushib qolay. Bo'ldi. Lekin ko'zlaringdan o't chiqib barda sizning gaz. Bo'pti, ro'lsa yaxshi chiqdi. Jumamsa. Kurshab turlar. Ma'qul aka. Mardonjon xo'sh. Salomat bo'ling ha. Xo'sh. Adil Charchadingmi? Lekin bek ko'ngilli bo'ldi degan suhbatda. Yaxshi paranglar bo'ldi.